Muncha chiroyli bu o'zinglarga ko'rishda yoqib ketadi. Endi tasavvur qilib olaveringlar, turmush o'rtog'inglarga qanaqa chiroyli ko'rinasizlar bularni kiygandan keyin. Elektr bor ekan, qizili bor ekan, malinasi bor ekan, qorasi bor ekan, qizlarjonlar. Mana, ko'ryapsizlar o'zinglar. Bularimizni, mana, bularimizni ko'ruvdik. Endi bu yog'idan bu yog'ini ko'ramiz. Mana, qaranglar, materiali ham zo'rda. Mana bu yoq taraflari, mana shuni ochib qo'yishibdida, qizlar, ko'ryapsizlarmi? G'irt g'alati turadi. Mana bu yoqda endi ranglari, bu fasonimizni rangi elektr, malina, elektr, бордовый, qora, qizil rangi bor ekan, ko'rdinglarmi? И mana bu yoq tarafda ham yana variantlarimiz, 65 minglik variantlarimiz. Orqalari mana shunaqa zanjirli, тигровка li variantlarimiz. Вообще, mana shu ham zo'r ketyapti.